Qani, buni endi karomatini ko'raylik uni endi. Bo'ldi, hozir ishlatib ko'rsatamiz. 220 da ishlaydi. 220 da ishlaydi. 220. Eng kami yaxshi, buni ko'rsatib beraylik. Ina, og'aynilar. Ina, shol somonni oralarini ochib maydalab tashladi. Bu orasida bo'yan qani, bo'yan dim maydalab tashladi. Bo'yan ham shu deydi. Shu bo'yanini. Ina. Xolasa qo'ylik, xolasa molga chiqaraveradi. Ligrovka bor. Setga qo'ymadingiz hali buni? Yo'q, setga qo'yilmadi. Keyin bunday do'shni setkasi bor edi. Uni qo'yadigan bo'lsangiz, bundan ham maydalab beradi, to'g'rimi? O'zini ligrovkasi bor-da buni. Ongsat duzish. Bizada setga qo'yilmaydi. Ha. Bizada boshqacha variant. Olib yurgan odamlar o'zi biladi buni. Xo'p, baholarni aytib berdingiz, bularni ishlab chiqarib ko'rsatib berdingiz. Dostavkasi va garantiyasini tushuntirib bering. Dostavka, motorlarga 1 oy garantiyamiz bor. Keyin dostavkasini Toshkentdan yo'lda olib keladi, trassadan. Va yurib turibmiz ava. Bu yon tarafi Xorazm, Qoraqalpoqqa olib borib berib turibmiz. Shuningdek, dostavkasi besplatniy, shu baho hozir skidka bahoda. Ichida. Boradi, uydan olib borib berasiz. Ava, ichida. Olib borib ishlatib ko'rsatib beriladi. Tushunarli. Keyin ham shu drabilkalarimizni olgandan keyin 1 hafta siniydi. 1 hafta siniydi. Shu bizani aytganimizdin, shu ko'rsatganimizdin bo'lmasa drabilkani qaytarib beraversin. 1 hafta sinov bor. İçinde qaytarib olasiz yani. Pulni qaytarib berasizmi? Ava, 100% pulini qaytarib beramiz. Bizani shu ko'rsatganimizdin bo'lmasa 100% pulini qaytarib beramiz. Qo'ylik bo'ldi bu, qo'y. Qo'y qo'shqonlarga beradigan bo'ldi. Endi bu hozir Bug'doy somon. Bu bo'yan. Geliştiradigan bo'lsa 2 milliondan. 8-2 milliondan qo'yib berasiz. Gitsin. Pullarına kelsak. Pullarına ina hozir tushuntiramiz endi. Qarang. Birinchi chiqarib berganimiz bu. Birinchi ko'rsatganimiz ina bu. Skidga etib geliştirib beramiz. Shuni aytaman, skidga degandin. Hozir ro'za Ramazon oyi. Skidga hammada, hamma do'konlarda shunday skidga bo'lib turibdi. Bir geliştirib, bir chiroylatib narxlarni aytib bering endi bularni. Yaxshi. Esa bunday aytamiz, qarang. Hammasini aytilgan pullardan 300 ming so'm qaytib beramiz. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Chorva ishqibozlari, bugungi videomiz sizlarga bag'ishlanadi. Chorva ishqibozlarini oson yem tayyorlash, arzon yem tayyorlash usullarini ko'rsatib o'tamiz. Biz bugun Yangiarka Xislatbek og'amizni ishlab o'tirgan samuray drabilkalarini ko'rsatish uchun Yangiarka keldik. Obunachilarimizga ko'rsatish uchun xudo xolasa. Drabilkaga qiziqadigan yurtdoshlarimiz hozir bir qator ma'lumotlarni tushuntirib, drabilkadan nov chiqarib bo'lsa, oson yem tayyorlash usuli bo'lsa, hammasini chiqarib ko'rsatib beramiz. Sizlar esa like ni bosib, orqayin o'tirib videomizni tomosha qilinglar. Men sizlarga kommentariyada lokatsiya qo'yib beraman, kelib ko'rishlaringiz uchun yoki zakaz berishlaringiz uchun ekranda telefon nomeri qo'yib beraman. Bemalol kelib, ko'rib olsangizlar bo'ladi. Endi og'amiz o'zlari bilan gaplashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, qarmon? Salomat. Ro'za Ramazon oylari bilan charchamadingizmi? Yaxshi, rahmat. Yaxshi keldingizmi? Yurtdoshlar bilan salomlashib bersangiz. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Hammani shu bayramlar bilan tabriklaymiz. Ro'za oyi bilan Ramazon. Kuch-quvvat tilaymiz. Ava, kuch-quvvat tilaymiz. Shu tutgan ro'zalari qabul bo'lsin. Ilohim. Ne yangiliklar og'a? Endi xudo xolasa yangiliklarimiz, bularimiz hamma o'tib turgan narsalarimiz. Bu yerda yangiligimiz yana bir narsani motorini quvvatlantirdik, o'zini kicaytirdik. O'zi kichkina motor. Ama bu Yoki yomg'ir ezilib qolgan samonlar ham chiqaraveradi. Farqi yo'q. Bular ham chiqaradi. Lekin bu bulardan ham tez. Nam bo'lgan Havo, narsalarni shuning uchun ustidan. aytdik-da buni. Shuning uchun yasadik. Bular ham chiqarib turibdi, lekin buni ya yomg'ir yog'adigan yurtlar bormi shular turibmiz. Tushunarli. Tog'li hududlar shunda yomg'ir. Shu. Xo'p, og'a, bu yangilik. Bu narsani avvalgi safar ham aytganmiz, sotganmiz, bularni ko'rsatganmiz. Bu 4 mush bunkirli bo'lsin degan odamlar uchun bundan ham yasab qo'yibmiz-da. Variant. Qaysini xohlasalar? Havo, ko'plar bundan xili kerak desa, bundan ham yana. Bularni endi xudo xolasa kelishtirib aytib beraveramiz. Tushunarli. Hozir buni chiqargan vaqti tumalaqa balkim неудобный deb o'ylashlari mumkin. To'rt burchak bo'lganda olar edim deb. Bu variantda Bu xili yaxshimi deganlar uchun bu xilidan beramiz. Variant. Havo, o'shada gaplashib, ko'rsatib beraveramiz kelsalar. Ya bo'lmasa dastlabki aytib beramiz. O'tgan videolardan Xislatbek og'amizni drobilkalarni ko'rsatganmiz. O'shada o'zlari ishlab chiqaradilar, o'zlari tayyorlaydilar. Faqat motori tayyor keladi buni, og'a. Havo, motori shu. Motor tayyor keladi. Qolgan narsalarini u aylanadigan pichoq, pichoq hamma vajlarini o'zlari o'z qo'llari bilan ishlaydilar. Ana mehnatlarini qadrlab like bosib qo'yish yoddan chiqmasin. Asa boshlaymiz. Og'a, qaysidan ko'rsatib beramiz bularni endi? Hozir tak. Boshda Bir bundan minut og'a, boshlaymiz. gapingizni bo'ldim. Obunachilar, kameramni yana qaratib bering. Obunachilar, bu yerda dum kattasi bor, katta firmalar uchun bir seli bir butun kiyibni tashlab bersangizlar, polni sirasi chiqarib beradi buni. Buni ham ko'rsatib beramiz. Bu videoni oxirini qolib ketib ko'rolmay o'tirmanglar, uni ham ko'rsatamiz. Xo'sh, og'a, qaysidan boshlaymiz? Pullarni aytamizmi yoki chiqarib ko'rsatamizmi? Boshda chiqarib ko'rsatamiz, chiqarib ko'rsat, bir qator chiqarib ko'rsatamizdan, keyin pullarni aytsak bo'ladi. Bo'ldi. Asosiysi obunachilar, ko'p yurtdoshlarimiz sholi somon chiqargan vaqtda ko'p drobilkalar chiqarmay qoladi shunday deb aytadilar yurtdoshlarimiz. Shuning uchun birinchi yog'i sholi somonni chiqarib qo'yibmiz, ha. Sholi somon bilan. Yip bo'ladi-ku, yip deyin bo'ladi, diqilib qoladi ko'p. O'zi drobilka olgan vaqtda sholi somon bilan sinash kerak-da. Xolosa suva bosib olib ham ko'rsatib beryapmiz. Shu ya namgarchilikda chiqarishini sinab ko'rsatish uchun. Tushunarli. Samuray drobilkalarini ishlatib ko'rsatib boshlaymiz og'aynilar. Bu hozir 4 kilovat 3000 oborotimiz, misad motkamiz. Ha, chiqarib ko'rsatamiz sholi zamon, bo'yon shu narsalarni. Bosing. Ketdi sholi zamon. Xislatbek bu 220 voltda ishlaydi. 220 da ishlaydi. 220 da ishlaydi. 220. Eng kami yaxshi buni ko'rsatib berali. Ina og'aynilar. Ina sholi somonni oralarini ochib maydalab tashladi. Bu orasida bo'yan qani bo'yan dim maydalab tashladi. Bo'yan ham shu deydi. Shu bo'yanini. Ina og'aynilar. Xolasa qo'ylik, xolasa molga chiqaraveradi. Ligrovka bor. Setga qo'ymadingiz hali buni? Yo'q, setga qo'yilmadi. Keyin bunday do'shni setkasi bor edi. Uni qo'yadigan bo'lsangiz, bundan ham maydalab beradi, to'g'rimi? O'zini ligrovkasi bor-da buni. Ongsat tuzish. Bizda setga qo'yilmaydi. Ha. Bizda boshqacha variant. Olib yurgan odamlar o'zi biladi buni. U gapingiz to'g'ri, bu yerdan ligrovkasini tuzar edingiz. Ava, bu boshqacha variant. Shuning uchun bular aynan ko'rib tursiz, diqilmaydi, ne chiqarishlar ham zo'r. Hozir bu mollik ligrovkada qo'yib turibmiz buni. Bundan ham maydatsa bo'ladi, to'g'rimi? Qo'ylar uchun. Qo'y boqadiganlar uchun bundan ham mayda chiqarsa bo'ladi. Shunda eng kami necha to'kda ishlaydi bu og'a? Hozirgi chiqargan drobilkangiz. Bularimiz 200 dan 220 edi. 200 dan kam bo'lsa ishlab bilmaydi, silabiylashadi. Ishlaydi, lekin silabiy ishlaydi. Silabiylashadi. Bularimiz 180 dan 220 ishlaydi. 3 kilovat 3000 оборот. Alyumin отмотка miz. Hozir buni chiqarib ko'rsatamiz. Bo'ldi, bosing. Bu ham universal, shunday setkalar bilan beriladi bu aynan. Ine. 3 xil setka bilan. Bu Bu sepib berish uchun. Yana bu makkani sotasi uchun. Yana bu osh pishirish uchun. Yana. Makka, bug'doy chiqarib Ha. beradi bular. Universal. Maydalar. Universal. Bo'ldi, bosing, ikkinchi дробилка miz. Buni оборот lari sal kamroqmi shunda? Kilovati 3 kilovat 3000 оборот alyumin отмотка. Bo'ldi, bosing qani, uni ham ko'ramiz. Og'aynilar, bunda faqat donlar uchun setka bor ekan, don uchun. Tamammi, sol, tamammi? Bo'yan, haqiqatdan bo'yan. Buni ikkisi почти bir xil bularni. Chiqarishda Ava. Chiqarishi bir xil. Hamma narsasi yasalishi bir xil narsa Yine buni. og'la. Yasalishi bir xil. Ular maydalab tashladi yine. Ava. Buna Bular beda pressni maydalaydi, sholi somonni maydalaydi, hammasini bug'doyni maydalaydi, don orasına keyin bug'doyni дробилка dan chiqarib turib aralashtirib beradigan bo'lsa, uni sal suv ezib beradi-da, yomon ketadi molidan yuqishi. Xo'p, Hozir endi faqat o't yo'nalishimiz. Og'alar, bularni hozir bir qator chiqarib ko'rsatamizdan, ana keyin pullarini aytib o'tamiz. Bu faqat o't yo'nalishi bu. Faqat o't chiqaradi ko'rang. Ava, 3 kilovat 3000 оборот. Alyumin отмотка miz. 30 mollik buni bizan. Tamam, 30 mol. Hozir oldingilar necha mollik edi ag'a bular? Bundan birisi. Eng boshda chiqarganimiz. Boshda chiqaramiz 40 mollik, Keyin bu keyingisi universal 30 mollik. Bu shuni o't yo'nalishi 30 mollik shu. Tushunarli. Qani? Boqing. Ana. Bu shunda donlarni chiqara olmaymi og'a? Dona mo'ljallanmagan. Dona mo'ljallanmagan. Bu 30 molligimizni o't yo'nalishi bu faqat. Tushunarli. Ba'zi buna shali somon bilan bug'doy somon soldik. Ba'zi ustuna bug'doy somon tushdi beraylar. Og'a, bu bug'doyni dim maydaladi-ku, bu bug'doy somon. Axir лигровка si Лигровка si pastroq turibdi. Pastroq turibdi. Maydaroqda. Maydaroqda turibdi-da. Og'a, bu namroq ekan, bu namdan chiqarib tashladi bu. Ha, bug'doy somon namroq ekan. Ajoyib. Bu qo'ylik bo'ldi bu, qo'y. Qo'y qo'chqorlarga beradigan bo'ldi. Endi bu hozir meni ko'rsatib beramiz. Ha. Bu narsa ham o't yo'nalishi faqat. Lekin shuni bir отдельно yasadıkdan xalasalar bunda ben beramiz. Bundan. Ya, Kichkinasi. o'zini kichraytirib motorni ulaytirganingiz bu. Ava. Yani shu narsani endi bu avvalamiz o'tib beryapmiz buni заказ bilan. Hozir endi buni ko'ralgani ko'p odamlar bundan ham o'tib bergan odamlar zo'r deb maqtab olib ketib turibdilar. Ko'ramiz endi buni. Xalqni o'zi Bahosini beradi. Havo o'zi bahosini beraveradi. Lekin bu chiqargan vaqtda men o'zim ham yoqdi buni ishlash narsa. Ko'ramiz hozir. Bosing esa. Ber. Qani? Xo'sh, ber. Umuman нагрузка tushmaydi bular. Xo'sh ketdi. Ana kichkinaroq variant. Og'a, umuman нагрузка tushmaydi-ku bular, ay. Yo'q. Нагрузка umuman Yasalishi yengil yasalgandan bularni. Ina, somon, g'o'sh aralashib Ina beri, ketdi. Ina bu yerda asosiy kat-kat tushgan joylari. Ina bundan hozir oxirida g'o'sh chiqarildi. Ina mayda. Yo'qolib ketdi. Ha. Bunlar yanında mayda tutib bilmadim lekin bunlar yanında bo'lmaydi. Yo'q, bu hozir mala bemalol bo'ladi. Xalosa Yo'q, bilmam, undan ham mayda menimcha u shart emas deyman. Shart emas. Undan ham mayda. Eng maydasi shu yetib ortadi ina, qo'yami, molami? Ajoyib. Gap yo'q. Xo'p, bu buni oborotini aytib bering, ma'lumotini endi. Bu 3 kilovat, 3000 oborot. Bularni motorindanmi shunda? Bularnikidan ava. Bir narsa, lekin bu narsani kichaytirganimiz uchun. Quvvat oshadi-da, nechalik kichaysa shunchalik quvvat oshadi bunda. Ha, Shuning tez uchun chiqarib bu. berishini Ava. sabab bo'ladi. Buni diametri tak, bu 400 lik lekin bular. Bundan kichkinaroq hozir o'lchamadik endi uni metr. Lekin bu kichkinaroqi bu. Motori quvvatli lekin. Bularnikidan 30 molliknikidan. Alyumin motor bang. Alyumin ava. 30 molliknikidan. Bunang endi bu sal kattaroq. Ha, bu ham lekin bu kattaroq shu narsalardan bu. 30 mollik O't yo'nalishmi ko'ri bu? O't yo'nalishi ava. Buning ne afzalligi bor endi buni? Bu narsam shu o't yo'nalishi. Endi biraz bolalar chiqargan, ba'zi buni ko'rsatib bersak ham bo'ladi. Buni olib turaveringlar. Bundan ular bilan bir xil bo'lsa shart emas chekmanda. Shart emas, ha. Keyingi variantimiz og'la, buni g'ildiraklari bor ekan. Bir yonni ko'tarasizlardan haydab udobniy joyga olib borib qo'yaverasizlar. Ha. Bu narsani hozir ko'rsatib beramiz. Qani, bosing qani. Buni u chiqarib biladi endi. Buni hozir xudo xolasa buday somon solamiz, bo'yan solib ko'rsatamiz, go'sht solib ko'rsatamiz. Bo'ldi, bosing. Bu variantdan desangizlar, bundan ham olsangizlar bo'ladi, og'alar. Bunga lekin setka qo'yiladigan variant bor. Ava, bu setka qo'yiladigan variant bu. Buday somon. Ha. Bu boyan. Boyan dedik. Endi g'o'sh. Jugari. Yine obunachilar, buni ham chiqarib ko'rsatdik, bularni ham chiqarib ko'rsatdik. Qaysi biri sizlarga ma'qul kelsa, vnimatilni chiqarishlarini ko'rib yoki kelib ustida ko'rib, qaysi to'g'ri kelsa olsangizlar bo'ladi. Bular ham ina, buni ham maydalab toshadi. Ina, Hozir molliq setkada turibdi bu. iri setkada. Ava, bu setka qo'yiladigan xilida. Bular setka qo'shib berasizmi unda? O'zi setkalari komplekt ichida buni hamma vaji. 3 tane Dans. setka olamı shunda? 4 tane setka. 4 tane. Qo'yliq, molliq, keyin don chiqarish uchun, atalab pishirish uchun bor, keyin sap berish uchun. 4 xil setka. Shunda bu universal drabilka hisoblanadi. Universal ava. Olib ber setkalarni. Qani? Setkalarni ko'ramiz. Ikki aşı 4 sinam ikki. 3 sini. Biri Ha, bu- o'zida. Ava bizda molliq turibdi, Bu hozir bu ikkinchi. qo'yliq. Hı. Ha, bu narsa, ha, bu makka so'ta ekan. Ha, bu narsa atalab pishirish uchun. Drabil donlarni maydalab beradi ondan 2 dona. Ha, O't uchun 2 dona setkasi bor ekan. ha, shu narsa komplekt ichida buni. Ana. Lekin Bu samuraydan oladigan bo'lsangizlar, uni ligirovkasi o'zida ekan, setka petka yo'q unda. Ama bu boshqacha variant. Bu hamma o'zimiz o'tib berib o'tirgan variantimizdan bular. Bo'ladi. Bularni so'ragan odamlar uchun bunday biz o'tib berib o'tiribmiz. 40 ming kunlatib. Qanaqa bularni endi pullarini kelsak. Pullarni ina hozir tushuntiramiz endi. Qarang. Birinchi chiqarib berganimiz bu. Birinchi edi. ko'rsatganimiz ina bu. Aha, bu Ha, bu Universal. ikkinchi ko'rsatganimiz. Bu uchinchi, bu to'rtinchi. Keyin oxirida hozir Tushunarli. ko'rsatgan. Birinchi chiqargan дробилка miz. Uni chiqarib ko'rsatmadik. U Yo'q, bu ko'p chetroq yasab. turib turaversin. Xo'p. Ha, bu 3 million 300likimiz. Ha, 4 kilovat, 3000 оборот lik. Mis motormi bu, alyumin motor? Mis motorlik bular. Mis motor 3 million 300 ming so'm. Ama 4 kilovat, 3000 оборот. Keyingilari? Bu 3 kilovat, 3000 оборот. 3 million 100likimiz. Bular dona mo'ljallangan axir. Universal Ikkisi ama. Universal. Ama 3 million 300likimiz, Bu 3 million 100likimiz universal. Bu o't yo'nalishi. 3 kilovat, Bular 3000 ikkisi ham оборот. O't yo'nalishi. Ama bam bam. Bular 2 million 800dan. Ikkisi ham 2 million 800. 3 kilovat, 3000 оборот, alyumin отмотка. Bam 3 kilovat, 3000 оборот, alyumin отмотка. Ha. Xo'p, bu necha so'm edi? Ha. Bularimiz o'zi avval 2 million 600 deb sotilgandan bu narsalar. Endi buni xudo xohlasa скидка etib kelishtirib beramiz. Shuni aytaman, скидка Hozir. Degandin. Hozir ro'za Ramazon oyi. Скидка hammada, hamma do'konlarda shunday скидка bo'lib turibdi. Bir kelishtirib, bir chiroylatib narxlarni aytib bering endi ularni. Yaxshi. Kelishtirib. Esa bunday aytamiz, qarang. Bu narsalarni, mana shu narsa ayt shu narsalarimizni Eng zo'r edi bu 40 mollar. Tamam. Hammasini aytilgan pullardan 300 ming so'm qaytib beraveramiz. Ana. Ha, hozir birma bir aytib chiqdingiz. Hammasini 300 ming so'm 3 скидка. Million 300 bo'lsa 3 million. 3 million, yani 3 million 100 bo'lsa 2 million 800. Yine bu 2 million 800 bo'lsa 2,5. Bu 2 million 800 edi 2,5. Yine bu narsamiz 2 million 600 edi yine. Ha bunun baringa скидка etadigan bo'lsak, Buni kelishtiring. Kelishtiradigan bo'lsak 2 milliondan 802 milliondan qo'yib ha, berdingiz. Gitsin. İsa. Bu Ne uchun? ko'p so'rasalar nechta bo'ladi buni yetirib 2 million berasizmi? 300, 2 million 400 deb ham sotib turibdilar yine. Endi baring gitsin, sotaverali shuni xalqqa bir Gap yo'q. kelsalar ishlatib ko'rsatib beraveramiz. Yo, zo'r baho, zo'r chiqarib berdi. Keyin buni yetirib bilasizmi? Izi bormi? Xudo xohlasa ishlab turibmiz. Bo'ldi. Tamam, bularni ham yetirib bera olasizmi so'rasalar? Ishlab turibmiz. Odamlarning bir mashina, ikki mashina uyib tashlamoqqa vaqtimiz yo'q bizani. Yeganni, chiqarganni sotib turibmiz. Hozir bu narsani ham olib ketib qolsak edilar. Ko'pisi bari bering, yo telefon aytadi, dastlabki aytib bering deb qistab turibdilar. Lekin reklama uchun olib qolib to'xtatib turibmizda ozgina. Shunday. Tushunarli. Bizada yangi uyib bir mashina, ikki mashinani uyib tashlab, bu yoqda bir 20-30 uyib tashlamaga vaqt yo'q. Sotib turibmiz. Tushunarli. Xo'p, baholarni aytib berdingiz, bularni ishlab chiqarib ko'rsatib berdingiz. Доставка si va garantiyasini tushuntirib bering. Доставка. Motorlarga bir oy garantiyamiz bor. Keyin доставка sini Toshkentdan yo'lda olib keladi, trassadan. Va Trassadan. yuvarib turibmiz ava. Bu yon tarafi Xorazm, Qoraqalpoqqa olib borib berib turibmiz. Shuningdek, доставка si Ichida. Бесплатный, shu baho hozir скидка bahoda Ichida. Boradi, uydan olib borib berasiz. Ava, ichida. Olib borib ishlatib ko'rsatib beriladi. Tushunarli. Yana shu дробилка larimizni olgandan keyin bir hafta siniydi. Bir hafta siniydi. Shu bizani aytganimizdek, shu ko'rsatganimizdek bo'lmasa дробилка ni qaytarib beraversin. Bir hafta sinov bor. Ichida qaytarib olasiz yani. Ava. Pulni qaytarib berasizmi? Ava, 100% pulini qaytarib beramiz. Bizani shu ko'rsatganimizdek bo'lmasa 100% pulini qaytarib beramiz. Har doimgi garantiyangiz-ku bu. Hamma O'tgan qaytib safarlar kelyapmiz. haqida Endi aytamiz. bir haftada дробилка qaytib kelmadik yine. Shunda o'ylaymiz biza, demak rozi shu odam. Shuning uchun aytilgan gap bu. Shu odam oldimi, norozimi, rozimi bilishimiz kerak axir. Bo'lmasa Bir hafta davomida kutamiz. Qani telefon bo'lmadimi yo bir narsa bo'lmadimi? Demak rozi. Shu narsa oldindan aytganmiz. Tushunarli. Demak, obunachilar, bularni ko'rsatib berdik. Endi Islatbek og'a, bizlarga yana bu gigantni tushuntirib bering endi. Gigantni endi xudo Endi bu xohlasa gigantni ko'raylik. Buni ham Ava, ishlatib berarsiz axir buni. Ishlatib ko'rsatamiz hozir. Og'a, buni shu diagonalimi, bu narsa necha metr, santimetr buni shu? Bu 72 bu hozir. O'shadan u yondan bu yonni o'lchasam 72 santimetr. Ava, 72 bu. Buni bu yerdan balandligi nang? Buni 1 metrmi yo 90 mi, shunday bor o'xshaydi. Bu ava, buni yon takni. Ko'p odam yangi o'zini to'g'ri tashlash uchun zakaz beradi-da. Bunlarning pressimi? Presdan ham yantaklar Ha, chopib kelganmi? Ha, u yozilib turadi gabariti. Ha, shuning uchun ko'pincha katta bo'lsin deydilar. Ko'pchilik kichkinadan bu. Yantak tash bo'lmaydi. Shuning uchun katta bo'lsin deb shuni katta zakaz etadilar. Bu endi xudo xohlasa Navoiyga ketadi. Уже ham klienti bormi buni? Zakaz etilgan havo. Ha. Demak, bularni zakaz bilan ishlab berasiz. Yo'q, zakazsiz ham ishlayjakmiz, lekin vaqt yo'q. Ha. Yasab turibmiz, yasanni yuvarib turibmiz. Buni motori necha motor og'a buni? Bu 22 kilovat 3000 aborot. Gigant ko'p ay. Havo. Bu tozami yo SSR davridan qolganmi? Bu rossiyskiy motor bular hammasi. Bu toza o'xshaydi ay. SSRning tozasi u отмотка bo'lmagan, lekin arkalarimiz hammasi toza motor. Nima deydi? Grand Foss deymi? Grand Foss. Grand Foss. Ana. Qani bu 3 fazla ishlaymi shunda bu? 3 faza, 3 faza, ana bu narsalarni komplekt ichida bo'ladi buni. Ha, bu izolyatsiya tirib shlankaga deb qo'ysiz buni ay. O'zi kabelni o'zini. Kabelni o'zinikimi bu? Tamam. Bu narsani bu bu yerda apparati. shitoy bilan, shu narsalar bilan beriladi bu. Hozir bu toka taqilib turibdi ekan ay. Toka taqilib. Qani buni ko'raylik, qani bu shunda Yana bütün o'zini zashta hamma narsalari bor buni ichida. Shu narsalari tushuntirib bering buni. Bu aynan voltni har bir fazada kelib turganini ko'rsatadi. Bu yerda nagruzkasini ham ko'rsatadi. Bu nani pastida amperi, necha amper olib turganini. Hozir necha tok kelib turibdi bu yer hozir? 238, 238 235. Shu har fazada kelib turgan toklarni ko'rsatadi bu. Tushunarli. Bu yerda yana nagruzkaga tushadigan bo'lsa shuni ham ko'rsatib turadi bu yerda. Nagruzkaga tushgan nechalik nagruzka berib turganini tekshirsa bo'ladi, ko'rsa bo'ladi. Ha, shu narsalarni ko'rsatib turadi hamma narsasi ichida. Bo'ldi, tushunarli. Qani buni endi karomatini ko'raylik buni endi bu. Bo'ldi, hozir ishlatib ko'rsatamiz. Katta bog'a 30 sekundda shuncha tushirib tashladingiz-ku bu yerda. Iso, Endi bir butundan kulta qo'shlarni ikkidan tashlab chiqarib tashladilar buni. Qani bu endi necha chiqarib beradi? Maydaligini ko'raylik og'a buni. Mana. Qo'ylik bo'ldimi bu, mollik bo'ldimi og'a? Beraveradi, nog'a bersa. Universalda. Havo, Mana og'a. hammasi. Gap yo'q. Bunda necha mol boqish mumkin og'a endi? Katta fermalar. 10 ming mol odam boqsa 10 bo'ladi. ming mol odam. Tashlab tursa bo'ldi. Yana og'a buni gavdasini qarang. Tashlab tursa bo'ldi. Ajoyib. Buni Qalan puli necha so'm og'a endi puli? Bular 16 million so'm. 16 million so'm. Havo. Bunga skidka bormi? Gaplashamiz Ustida telefonda. gaplashiladi. Havo. Dostavka kerakmi? Dostavka etib berjakmiz. O'zbekiston bo'ylab Havo. dostavka qilsa Buni bo'ladi. Xudo xohlasa tez Navoiyga dostavka etib ishlatib berib kelamiz. Aha. Xudo xohlasa. Yana zakaz bo'lsa aytaveradilar bemalol. Havo. Gap yo'q. Bu vinadon. Uyina dong boradi. Bu narsa havo, shifozalarimiz. Tamam. O'zbekiston bo'ylab uylardan 7,5 kilovatlikimiz ham bor. Ular 8 million so'm. Bundan sal kichkinaroq bo'ladi. 7,5 kilovatlik havo. Samuray drabilkalari eng zo'r drabilkalar og'aynilar. Og'alar gigant drabilkani ko'rdingizlar karomatini 30 sekundda shuncha chiqarib tashladi. Endi sizlarga gigant yem qaradon, bu nima deb aytamiz? Mishelka. Sadbek og'a yem qaradon mishelka ham ishlab boshlabdilar ayna. Xudo xolasa buni ham ko'ringlar. Yine. Nechalik yem qaradi bu og'a? Buni obyomi nechalik? Bu 220 da ishlaydi. 300 kilo. 220 da aylantiradi. Buni nechalik deyman? Kubimi? 300 kilo oldim, yemni 300 qarib kilo beraveradi. qaradi. Ha. Yine. Yine belari podshipniklar yana. Og'a buni ishi yakunlanganmi yo ishi bormi hali buni? Ish jarayonidami hali bu? Havo, bularni hozir endi Davom etadi buni ishi ya'ni. Zakazlar bilan yasab Yakunlanmagan. berib turibmiz. Bu konteynerlistmi? Havo, konteyner. Konteynerlistdan tayyorlangan. Motori nechik bunaqa? Motor haqida ma'lumot bering. Motori 3 kilovat 3000 aborotlik. Ana. Puli necha so'm buni? Pulini tak. Pullarini Pullar ma'lum emasmi ya? Ha, pulini hali точно aytmadik buni. Ishlab Asa turibmiz. Obunachilar meshalka kerak bo'lsa, Bularni endi telefonda gaplashaveramiz pulini. Bitgandan keyin pulni Tamam. Chiqarib, buni ham объем ini kattaroq, kichkinaroq заказ bersalar o'tib berasizmi? Havo 3% hammasi o'tib beraveramiz, kattaroq etib. Boshqa xil variantlari bo'lsa ham yasab berilaveradi. Aytgan vajini. Og'a, bizani toza seximizni ko'rsating endi. Xudo xolasa. Yaxshi, xudo. Obunachilar, bu yoqda o'tgan safarlari beringizda undan garaj bo'lib turadi, ha? Havo. Shuni o'zgartirib, ina sexni kattalashtirib, Remont bo'lib turibdi. Bu yoqlarni tuzib beribdilar. Og'a, bularning ballonlar. Gaz ballondan kesib yasaymiz-ku. Ha. Gaz ballondan ishlanadi bular, ha? Ha. Yine og'ayni qalin nima bo'ladi-da, bu demirmi, лист qalin bo'ladi bu. Ha. Bu yerda ozgina remont etib turibmiz ustaxona tozadan. Buloqdan bosib beribdilar. Qarmang usta, qarmang. Yine. Xo'sh. Hamma yerda Xislatbek aka telefon nomerlari, yine, evdan nomerlar. Ana. Shu ishlab chiqarasizmi endi, og'a? Xudo xohlasa. O'zgarish katta. Keyingi videolarda xudo xohlasa ishlarda syomka qilib, ha, nasib etsin. Ha. Syomkalarimizni, yangiliklarni ishlarda tushirish. Xudo xohlasa. Yine. Toza ustaxona endi. Bir Ajoyib. kuni bu yana ko'chamiz endi. Hozir bu yoqda ishlab turibmiz. Keyin yurtdoshlarimiz ham ko'rib, drobilkalarni juda Ha. аккуратный joyda ko'rib, Xudo xohlasa. Xarid qiladilar. Ana, og'aynilar, samuray drobilkalari eng zo'r drobilkalar tavsiya qilaman.